Inayetullah Andijani taqdim etadi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli birodarlar. 33 savol loyihasi yangi soni va bugungi mehmonimiz Farux Soipov. Assalomu alaykum Farux aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ishlaringiz, sog'liklaringiz, karantinlarda zerikmasdan, charchamasdan. Alhamdulillah, rahmat. Avvalambor taklifimiz rad qilmasdan rozi bo'lganingiz uchun kattakon rahmat. Bu juda ham ko'pchilik do'stlarimizni, birodarlarimizni, opa-singillarimizni iltimosi ham bo'lgandi bu suhbat. Xudo xohlasa bir insonlarga naf tegadigan bir narsa o'zlariga olishadigan suhbat bo'ladi degan umiddaman. Inshaalloh. Ana endi loyihaga bevosita o'tadigan bo'lsak, birinchi savolimiz mana shu yaqin kunlarda inshaalloh Zulhijjoyi kirib kelmoqda, Qurbon hayiti arafasida inshaalloh. Shu Zulhijjo oyi haqida bir tushuncha berib o'tsangiz. Nimalarni o'tkazib yormaslik kerak? U oyda bosh 10 kunligi yoki 2-chi yoki 3-chi 10 kunligida nimalar qilish tavsiya etiladi? Nimalar qilish lozim, kerak, shart? Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bu Alloh taolo o'zi xohlagan kunlarni boshqa kunlardan farqli qilib qo'ydi-da. Bu Alloh o'zi hikmati bilan, o'zini ilmi bilan ba'zi kunlarni ba'zi kunlardan afzal qilib qo'ydi. Xuddi shunga, masalan, Ramazon oyi boshqa oylardan afzalligi, Qadr kechasini boshqa kechalardan ko'ra afzalligi va mana shu qatorda Zulhijja oyini avvalgi 10 kunini boshqa kunlardan afzalligi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu da rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, biron bir kunda qilingan amal mana shu Zulhijja oyini 10 kunligida qilingan amalchalik emas dedilar-da. Ya'ni Alloh taologa suyukli bo'lgan 10 kun hisoblanadi bu. Ya'ni biron bir boshqa kunda qilingan amal Alloh taologa mana shu 10 kunda qilingan amalchalik suyukli emas. Shunda sahobalar so'rashganda, ya'ni Alloh yo'lida urushdan ham, ya'ni bu afzalmi deganda, hattoki o'shandan ham afzal deb kelgan ekanda hadisda. Ya'ni bu kunlarda qilingan ibodatlar biron bir boshqa kunda topilmaydi-da. Shuning uchun bu xuddiki anu mo'min odamni mavsumi deyiladi. Mavsum deganda o'sha paytda savob amallarda nima deydi, juda jahd qilib qoladigan payt. Zulhijja oyini fazilatlaridan biri Alloh taolo oyatda bu kunlarga qasam ichgan. Ya'ni ayni mana shu 10 kunga qasam ichgan. Wal fajr va layalin ashr deb Alloh taolo 10 kunga qasam ichgan. O'sha tafsirda Zulhijjoni 10 kunligi deb keladi. Va buni fazilatlaridan biri yana shuki, unda Arafa kuni bor. Arafa kuni, ya'ni hammaga ma'lum, o'sha hajda Arafada turuvchilar o'sha bor, to'g'rimi? Bu kunda tutilgan roza o'tgan yil va kelasi yilgi gunohlarga kafarat bo'ladi. Ya'ni 2 yillik gunohlarga kafarat bo'ladi deyilganda, illo gunoh kabiralar bo'lsa, unga tavba qilish kerak. Gunoh saxiralarga hammasiga shu kafarat bo'lar ekan. Va bu 10 kunlikda Qurbon hayiti bor. Qurbon hayiti bor. Umuman mana shu 10 kunlikda islom rukunlarini hamma amallar jamlangan bu kunda. Masalan, o'sha tavhid kalimasini ko'p etishlik bor, namoz, roza tutishlik, zakot, sadaqalar berishlik va haj, o'sha hamma amallar jamlanib qolganda bu yerda. Agar masalan alohida bir bu kunlarni fazilatlar haqida yana bir gapiradigan bo'lsa, masalan Arafa haqida gapiriladigan bo'lsa, Arafa kuni o'zi nima kun bu o'zi deyiladigan bo'lsa, o'sha Hajjatul Vadoda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haj qilganlarda Arafada turib xutba qilganlar-da. O'sha xutbada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga oyat nozil bo'lgan. Qur'ondagi oxirgi oyat. Bu nima oyat deyiladigan bo'lsa, Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islam dinan. Bugun sizlarga dinimni komil qilib berdim va ne'matimni tamomiy qilib berdim va sizlarga islomni din deb rozi bo'ldim, deydi Alloh taolo. Bu ya'ni shunaqa kun bo'lganki, ham bir tarafdan qayg'uli, ham bir tarafdan nihoyatda xursandchilik kuni bo'lgan. Xursandchilik kuni ekanligi dinni Alloh taolo
mükemmel kılıp, kamil kılıp beri geldiği. Buran da başka bir ümmetlerge din kamil surette nazib olmayan. Yani Kur'an çelik kamil kitap olmayan bunu aldın. Ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana şu barca güzel hulklarını cemlegen peygamber bu geldi özlerdi. Ve din aldığı dinler bu derecede kamil surette olmayan. Ve Allah Ta'ala razı buldum. Eğer şu din işleseydi sizlerden razı ben de etmeyen eken de. Nihayet dikkatler Allah Ta'ala'nın fazlı ve rahmeti de. Ve başka taraftan kaygı tarafı şundaki Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e ketişlerine işare bu geldi. Ketişlerine işare bu geldi. Yani onlarını boşa yeryüzüde onlardan talep kılınan vazifeni nihayetine yetkenliğinden dararak bu geldi. Ayn Allah Ta'ala akmeltu lekum dinekum degani, yani sizlarga kamil qilib berdim degani, bu degani unga qo'shimcha qo'shishlikka ehtiyoj yo'q degan. Ya'ni u kamil degani. Unga biron bir narsa qo'shadigan odam, ya'ni bir dinda bir yangi narsani o'ylab topib, bid'at narsalarni qilishligi xuddiki bu din kamil emas degandek bo'lib qoladi. Kamil emas degandek bo'lib qoladi. Xuddiki bu dinga yana bir narsalar qo'shish kerak, men bu ham yaxshi, buni qilsa ham savob bo'ladi degandek bo'lib qoladi. Ya'ni qo'polib aytsa ham aqllilik qilgandek bo'lib qoladi. Vaholanki faqatgina Alloh taolo bu dinda qonun o'rnatishlikka faqat u haqli bo'lgan zot. Ya'ni bizga shariatni yubordi, biz o'sha shariatni qandayligicha bo'lsa, shundayligicha olishimiz kerak. Unga to'liq taslim bo'lishimiz kerak. Itoat qilishimiz kerak-da. Demek bu kamil qilib berganligi bizga shundan darakki biz unga o'zimizdan biror narsa qo'sha olmaymiz ham va biror bir narsani olib tashlashlikka ham haqqimiz yo'q. Qanday bo'lsa shunday oligicha olishimiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir hadisda keladi. O'sha xutba qilganlarida sahobalar juda ham qattiq ta'sirlanishganda, ta'sirlanib aytishganki, "Ya Rasululloh, biz xuddi vidolashayotgandek biz bilan xutba qildingiz hozir." ko'zlariga yosh kelgan odamlarni. Shunda bizga nima vasiyat berasiz deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, sizlarga vasiyatim shuki Allohdan taqvo qilinglar. Va ustingizlarga hattoki bir qul odam boshliq bo'lsa ham unga itoat etinglar. Va sizlar vaqt o'tib shunday zamonlar keladi, sizlar agar ichingizlarda uzoq umr ko'radiganlar bo'lsa ko'rasizlar, sizlarning oranglarda ko'p ixtiloflar bo'ladi degan. Ya'ni musulmonlar o'rtasida ko'p ixtiloflar bo'lib ketib qoladi. Shuning uchun deganlar qarang, e'tiborlik jihati. Shuning uchun sizlar meni sunnatimni va xulofoi roshidinlarni sunnatini mahkam ushlanglar deganlar. Ya'ni tishinglar bilan tishlab ushlanglar, mahkam ushlanglar deganlar. Va mana shu yo'ldan chiqib ketmanglar va dinda bidat narsalardan uzoqlashinglar degan. Chunki har qanaqa bidat zalolat deganlar. Mana shu hadisda ulamolar aytishadiki, bu Rasulullohning sunnati va sahobalarning sunnatini mahkam ushlashlikka dalolat deyishgan. Ya'ni bu dinni o'sha xuddi bir narsani tishlagandek qattiq mahkam ushlash kerak ekanda, ya'ni Rasulullohning sunnatlarini, sahobalarning sunnatlarini. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalari bu dinni eng yaxshi tushungan odamlar bo'lganda. Ular chunki o'sha ayni buloqdan suv ichishgan. Buloqdan suv ichishgan. Shuning uchun ulardagi dinni yaxshi tushunadigan odam bo'lmagan. Bugun agar bir odam kelib aytsa-ki, men falon shayxdan eshitdim, falon odamdan eshitdim yoki piston odamdan eshitdim, menga shunaqa dedi, shuni yo'lini tutaman men, deydigan bo'lsa, biz aytamizki, hech qaysi bir odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga teng kelmaydi. Bu dunyoda har qanaqa odam, har qanaqa ulamo darajasida bo'lgan odam adashishi mumkin. Illo bu yer yuzida kelgan o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam adashmagan. Ya'ni bu odamdan tashqari deyiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan tashqari deyiladi. Illo har qanaqa insonning so'zi tashlanadi, olinadi ham, tashlanadi ham, illo Rasulullohning so'zlari tashlanmaydi. Shuning uchun biz faqat sunnatga kelgan narsaga ergashamiz. Sunnatga kelganligini kim bizga xabar berdi? Sahobalar xabar berdi. Sahobalar bizga tushuntirdi. Biz demak dinni o'sha sahobalardan o'rganar ekanmiz. Sahobalar deganda biz agar bizani tilda aytadigan bo'lsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu madrasasida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ta'lim bergan kishilar ular. O'sha birinchi muhojirlar bilan birinchi ansorlar. O'shalarning sunnatiga ergashishimiz kerak ekan. O'sha 10 kunda qilinadigan amallar deganda hamma solih amallar kirib ketadi bunga. Hamma solih amallar kirib ketadi. Masalan, namoz bo'ladimi?
ro'za tutishlik bo'ladimi? Sadaqa berishlik bo'ladimi? Siray rahim yoki qo'shnilarga bir yaxshilik qilishlik bo'ladimi? Ota-onaga yaxshilik qilish bo'ladimi? Hamma solih amallar chekilib ketadi. Ya'ni aynı mana shu kunda shu solih amallarni qilishlik Allohga suyukliroq ekan boshqa kunlarda qilingandan ko'ra. Shularning ichida eng afzali, shu solih amallarning ichida eng afzali Allohni zikr qilish deyiladi. Allohni zikr qilish nima degani? Allohni eslash degani. Biz Allohni qanday eslaymiz deyiladigan bo'lsa, o'sha sunnatda kelgandagi, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sabit bo'lgan hadislarda bizga bayon qilingandagi biz zikr qilar ekanmiz. Allohni zikr qilishlik o'zi ism sifatlari orqali bo'ladi bir tarafdan, masalan, ism sifatlarini ulug'lash orqali, poklash orqali yoki hamd etish, maqtash orqali bo'ladi. Bu masalan subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar, la ilaha illalloh. Mana mana shu zikrlar bilan bo'ladi. Yoki bo'lmasa, Alloh taoloni buyruq qaytariqlari buyruq qaytariqlarini eslashlik orqali. Masalan, Alloh taolo bu narsani harom qildi, bu narsani buyurdi, bu narsani halol qildi. Alloh taolo mana shu falon amallardan g'azab qiladi, ya'ni uni g'azabini keltiradi falon amallar yoki falon amallar uni roziligiga sabab bo'ladi. Shularni zikr qilishlik. Zikr deganda masalan bizada juda ham tor doirada tushunilib qolganda, vaholanki zikr juda ham keng narsa. Juda ham keng narsa. Biz siz bilan gaplashib o'tiramiz hozir. Asli bu zikr deyiladi biz. Imonlashib o'tirishlik ham zikr deyiladi. Chunki Alloh eslanilyaptimi, o'sha narsa zikr deyiladi. Qur'on o'qishlik zikr deyiladi. Ana shu kundalik azkorlar bor. Ertalabki tonggi duolar, masalan, tonggi zikrlar, kechki zikrlar bor. Bular hamma zikr. Allohga masalan kimdir o'tirib duo qilsa, Allohdan bir narsa so'rasa, bu ham zikr deyiladi. Yoki namoz o'qisa, namoz mana shu zikrlarning hammasi jamlangani. Namoz zikrlarning eng buyugi hisoblanadi. Shularning ichida mana chunki bu hamma zikrlarni o'zida jamlagan namoz. Uning ichida Allohning ism sifatlari ham bor. Uning ichida duo ham bor. Uning ichida tasbih, tahlil, o'sha hamd, Allohga hamd etishlik bo'ladimi? Hamma narsa bordi. O'zi ibodatdan maqsad ham Allohni zikr qilishlik. Chunki Qur'onda bir oyat bor, va aqimus solata li zikri degan. Namozni mani eslashlik uchun qoyim qilinglar degan. Alloh taolo shunaqa degan. Zikrning foydalari haqida gaplashadigan bo'lsak, bu nihoyatda tugamaydigan mavzu, tugamaydigan mavzu. Bir kitobda kelgan ekan, ya'ni Allohni zikr qilishlikning 70 ta ziyod bir foydalari haqida kelgan ekan. Bular hammasini biz suhbatimizda bayon qilishga ulgurmasak kerak-ku. Ayrimlarni eslab o'tsak bo'ladi. Mana masalan, ayrimlarni eslab o'tsak bo'ladi. Zikr shunaqa narsaki, o'ziga barcha yaxshiliklarni magnitga o'xshab tortadigan narsa. O'ziga barcha yaxshiliklarni tortadigan narsa va o'zidan barcha balolarni haydaydigan narsa. Masalan, doim zikr qilib yuradigan odam, ko'p zikr qilib yuradigan odamga bir balo kelayotgan bo'lsa ham, uni xatlab o'tib ketar ekan. Ya'ni unga tegmasdan o'tib ketar ekan. Bu nihoyatda bugungi kunda bizga kerakli bo'lgan mavzuda, juda ham bir kerak bo'lgan mavzu. Zikrda yurgan odamga balo tegmas ekan, qarang. Bu juda ham bir muhim narsa. Va doim zikrda yurgan odamga shayton yaqinlasha olmas ekan. Shayton yaqinlasha olmas ekan. Bu zikrni foydalaridan biri yana u qalbni nurga to'ldiradi. Qalbdagi qo'rquvlarni ketkazadi. Vahimani ketkazadi. Odamning hayotidagi har xil miyada bir kashi bo'lib ketadi-ku, har xil narsa, muammolar to'planib ko'payib ketib qoladi-ku. O'shani bir nima deydi? Hammasini o'zini holatiga keltiradigan narsa bu zikr. Ko'p narsada savollar ko'payib ketib qolsa, odam qiynalib bir tubikiga kirib qoladi-ku, ko'chalarga. O'sha tubikidan chiqa olmay qolgan paytda zikr qilaversa, zikr qilaversa, oydinlashish boshlaydi hamma narsa. Ya'ni yo'l ko'rinish boshlaydi. Ya'ni kim inson qalb xotirjamligiga erishadi. Qalb xotirjamligiga erishadi, qalb nurga to'ladi. Bu yana quvvat ham beradi deyilgan.
quvvatan berilishligi hadislar hujjatlar bor. Men hozir hadislarni sanamasdan tez-tez o'tib ketamiz. Mana misol uchun bir Fatima onamiz bir kuni uy ishlari bilan juda ham charchab ketganlardan, qiynalib qolganlardan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bir murojaat qilganlar. Menga bir xizmatkor ajrating. Qullarning ichidan bir xizmatkor ajrating, qiynaldim degan ma'noda murojaat qilgan ekanlar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kechasi kelib bir zikrga o'rgatganlar. Ya'ni har kuni yotishdan oldin agar sizlar 33 marta subhanalloh, 33 marta alhamdulillah va 34 marta Allohu akbar desanglar kun davomida charchamas ekan odam. Shunaqa bir quvvat berilar ekan Alloh tarafdan. Odam charchamas ekan. Mana bu masalan zikrni quvvat berishligiga hujjatda bu. Zikrdan quvvat paydo bo'lishligiga. Zikr shunaqa bir narsaki, ajib narsa. Bu Alloh tarafdan juda ko'p fazilat beriladi zikr beru qiluvchiga. Odamda naqa tushunmaydigan narsalarni ko'p narsada tushunchalar hosil bo'ladi. Ya'ni bu ilm hosil bo'lishligida, ilm hosil bo'lishligi. Ko'p zikr qilgan odamda, masalan Qur'on o'qiyotganda ham fahmini rivojlanib ketib qolishligi, aql charchlanishi. Aql shunaqa desa ham, bo'ladi. Keyin g'am qayg'uni ham ketqizadi zikr. G'am qayg'uni ketqizadi. G'am qayg'uga botib qolgan odamni o'sha zikr qiladigan bo'lsa, Allohni eslaydigan bo'lsa, g'am qayg'u xursandchilikka aylanadi. Qalb xotirjamlashadi. Yana bir o'sha rivoyatlardagi foydalari qatorida kelgan ekan, zikr qiluvchi o'tirgan joy bor-ku, o'tirgan joyga farishtalar to'planar ekan. O'zi Alloh taoloni shunaqa bir toifa farishtalari borki, ular zikr bo'yotgan joyni qidirar ekan-da. Hatto Alloh taoloni eslanilyapti. O'sha tarafga qidirib topsa, o'sha joyni o'rab olar ekan. Ya'ni bu degani Alloh taoloni zikr bo'yotgan joy farishtalar bilan o'ralgan bo'ladi degan. Va xuddi shuni aksi Alloh taolo zikr qilinmaydigan joyni shaytonlar o'rab oladi. Tushun teskarisi bilan. Va buni eng buyuk foydalardan bittasi Alloh taolo aytganki, "Vazkuruni azkurkum" degan. Mani eslanglar, men sizlarni eslayman degan. Ya'ni biz agar Allohni eslasak, Alloh bizani eslar ekan. Bundan sharafliroq narsa bo'lmasa kerak. Mana Alloh bizani eslashligi, biz ya'ni biz oddiy bir banda bo'lsak, faqironi, faqir banda bo'lsak, Alloh taolob bizani eslashligi bu nihoyatda buyuk sharafda o'zining huzurida. Va bir hadisda aytilganki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadisda agar mana bir bandam deydi Alloh taolob maxfiy eslasa, ichida ya'ni eslasa, mana buni maxfiy eslayman degan. Va bir bandam mana bir jamoatda eslasa, mana uni undan yaxshiroq bo'lgan jamoatda eslayman. Ya'ni farishtalarning jamoatida eslayman degan. Ulayosmi zikr qiluvchi odam farishtalarning orasida mashhur bo'lar ekanda. Ya'ni bu dunyoda mashhur bo'lishlik bor va osmon ahlining ichida mashhur bo'lishlik bor-da. Ikkalasini yer bilan osmondagi farqi bor. Bu dunyoning ichida mashhurlik bo'lishlikdan ko'ra osmon ahlining ichida mashhur bo'lishlikka intilish kerak ekanda. Va agar o'sha zikr qiluvchi banda bir muammoning ichiga tushib qolsa, muammoga kirib qolsa, Alloh taolaga duo qiladi-ku. O'shanda farishtalar aytar ekanki, tanish bo'lgan ovoz eshitilyapti deb Allohga murojaat qilishar ekan. Ya'ni ular taniydigan ovozni eshitishar ekan deb, mana shu biz taniydigan ovozni eshitdik, senga duo qilyaptidir ekan. Yunus alayhissalom o'sha baliqni qornida qamalib qolganlarida, qani ayni qamalib qolganlarida duo qilganlar. Duoni agar ahamiyat bersangiz, u zikr deb, u zikr. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin deganlar. Ya'ni sendan o'zga ilohlikka loyiq bo'lgan zot yo'q. Barcha ayb nuqsonlardan sen poksan. Men o'zimga zulm qilib qo'ydim. Men zulm qilib qo'ydim o'zimga. Sen zulm qilmading. Deganlarda, ya'ni o'sha o'zlarini ayblarini bo'yinlariga olganlari va Alloh taoloning barcha ayb nuqsondan poklaganlari. Mana shu narsa ularni o'sha qamal bo'lgan joylardan chiqishlikka sabab bo'ldi-da.
Alloh taolo oyatda aytganki, agar u tasbih etuvchilardan bo'lmaganda edi, o'sha baliqni qornida qiyomatgacha qolib ketardi degan. Ya'ni qarang, uni o'shatdan qutulishiga sabab tasbih bo'ldi. Allohni zikr qilishligi bo'ldi. Shuning uchun bu zikr qilishlikka foydalari nihoyatda ko'p. Zikr qilgan odam bilsinki, Alloh u bilan birga bo'ladi. Rasul sollallohu alayhi vasallam mana Abu Bakrga g'orda bekinib o'tirishganda aytganlarki, Abu Bakr o'shanday qayg'u qilib yig'laganlarida Rasul sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, la tahzan, ya'ni xafa bo'lmagin, innalloha ma'ana degan, Alloh biz bilan birga degan. Ya'ni Alloh taolo kim bilan birga bo'ladi? Allohni eslaydigan bandalar bilan birga bo'ladi. Mana yoki bo'lmasa mana Musa alayhisalom o'zini qavmi bilan dengizga taqalgan paytda qavmi biz tamom bo'ldik, innala mudrakun deyishganda Musa alayhisalom aytdiki, kalla dedi, yo'q dedi. Inna ma'iyya robbi sayahdin dedi. Alloh Robbim men bilan dedi. Albatta menga yo'l ko'rsatadi dedi. Ya'ni mana bu Alloh men bilan deb aytishlik uchun odam doim Robbisini zikr qiladigan odam bo'lish kerak edi. Doim Robbisini eslaydigan odam banda bo'lish kerak. Demak, Robbisini doim zikr qiladigan odam bu dunyoda qo'rqadigan narsasi yo'q ekan. Chunki uni mavlasi Alloh. Alloh uni mavlasiga aylandi. Uni yordamchisiga aylandi. Uni har qanaqa qiyinchilikdan olib chiqib ketuvchi valisiga aylandi. Mana bu odam hech qanaqa bir dushmanlardan qo'rqmasa ham bo'ladi. O'zi zikrni foydalari haqida juda ko'p kelgan ekanda, mana bir hadisda Rasul sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, sizlarni eng afzal, eng yaxshi amalga yo'llab qo'yma deganlarda, ya'ni bu sizlar mol dunyoingizni sarf qilishingizdan ham, dushmanlarga qarshi urushishingizdan ham afzal bo'lgan amal deb aytganlarda, shunda sahobalar ha Rasululloh bizani yo'llab qo'ying deyishganda, ular aytishganki, Allohni zikr qilinglar. Ya'ni Allohni zikri barcha amallardan ustun ekan, hamma narsadan afzal ekan. Chunki maqsad o'zi bu dunyoga kelishligimdan maqsad o'zi Allohni tanishlikda. Allohni tanishlik. Alloh o'zini tanishlikni istadi. Shu tanishlikni yo'li Alloh haqida suhbatlashishlik, o'rganishlik, ism sifatlarni o'rganishlik. U haqda uni eslashlik orqali bo'ladi. Qalblar g'ofil bo'lib qolsa, qalb Allohni zikridan g'ofil bo'lib qolsa, shundagina gunoh ishga borib qo'yadi. Agar doim Allohni eslaydigan odam bo'lsa, u gunoh ishga borishlikka uyaladi. Chunki uni doim kuzatib turuvchi zot borligini bilib turadi. Doim Alloh taolo uni eshitib turganligi, uni kuzatib turganligi, uni ko'rib turganligi bilib turadi-ku. Shuni bilib turgan odam ma'siyat ishga qo'li bormaydi. Zikr borasida yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim Farruh aka. Shunaqa zikrlar bor deyishadiki, shu insonlar guvohi bo'lgan insonlar ham ko'p aytishgan, 70 ming marta o'qilib shunga bir duo qilinsa, o'sha duo ijobat bo'lmasdan qolmaydi degan gap bor. Kimdir agar aytsaki, shuncha marotaba shu zikr qilinsa palon narsa bo'lib ketadi deydigan odam, o'sha Qur'on sunnatdan hujjat keltirish kerakda. Biz hali aytib o'tdim-ku, Qur'on va sunnat bizga mezonda, mezon o'rnida o'ynaydi. Biz mana shu mezondan chiqmasligimiz kerak. Ya'ni bu din o'zi komil qilib bo'lindi. Rasul sollallohu alayhi vasallam bizga nima foyda bo'ladigan bo'lsa, shu foydalarni hammasini zikr qilib, bizga o'rgatib, ta'lim berib ketdi. Shu ilm turibdi hozir. Mana shu turibdi kitoblarda, to'g'rimi? Ya'ni bu ilm turibdi tayyor. Endi biz o'zimizdan bir narsani to'qishlikka bu din ehtiyoji yo'q. Ehtiyoji yo'q. Aynan shu Rasul sollallohu alayhi vasallam sunnatidan keladigan narsa haqida gaplashadigan bo'lsak, mana misol uchun aytaman sizga. Kim agar kun mobaynida 100 marotaba la ilaha illalloh vahdahu la sharika la lahul mulk va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qodir desa, xuddiki 10 ta qulni ozod qilgandek savob kelishadi va unga 100 ta hasanot yoziladi va 100 ta gunohi xatolari o'chiriladi va kun mobaynida shayton undan uzoqda yuradi. Shayton yaqinlasha olmaydi bunga.
Mana bu sahih hadis bu. Bu sahih hadis. Mana siz son haqida zikrning son haqida gapiryapsiz masalan, to'g'rimi? 100 marotaba kim ana shu zikrni etsa, unga shunaqa foydalar bor. Yoki bo'lmasa kim agar kun mobaynida ertalab subhanallohi va bihamdihi va kechqurun subhanallohi bihamdihi 100 martadan etsa, uni gunohlari agar dengiz ko'pigichalik bo'lsa ham degan deyilgan, qarang, uchib ketadi. O'chiradi Alloh taolo, o'chiradi shuni. Mana shu zikrlarni sharofati bilan. Ya'ni bu zikrlar masalan namozdan keyin 33 marta subhanalloh, 33 marta alhamdulillah, 33 marta Allohu akbar deyishlik. Mana bu som jihatidan kelgan zikrlar, bu sahih hadislardan kelgan zikrlar bular. Endi 70 ming deyotganingiz masalan boshqa deyilgan zikrlarga bunga bunaqa narsani aytayotgan odamlar hujjat keltirish kerakda. Ibodatda bardavom bo'lish siri yoki yo'li bormi? Chunki ko'pchilik insonlar shunday hozirgi kechagi kunduzda shunday ibodat qilishadiki, qandaydir bir muammolar atrofiga tushib qolganda ko'pchilik insonlarda ibodatga kirish kuzatiladi. Shu muammolar hal bo'lib, o'z yechimini topib, muammolardan chiqqandan keyin ibodat yana eski ahvolga qaytadi desak ham bo'ladi, qo'pol qilib aytsak. Qani qiziq narsa bor-da bu joyda. O'zi Alloh taoloni sunnatlari bor-da. Alloh taoloni sunnatlari degani, ya'ni koinotdagi qonun qoidalari ishlaydi. Ya'ni kavniy qonunlari bor, shar'iy qonunlari bor, shu ishlaydi. Va insonni boshiga musibat kelishligi avvalambor uni qilgan gunoh ma'siyatlari tufayli keladi. Bir odamni boshiga musibat kelishligi bu masalan moli dunyosiga talofat yetishligi bo'ladimi, bir kasallik yetishligi bo'ladimi? Nimaiki musibat bo'lsa, uni gunohlari tufayli keladi. Va boshqa bir joyda zikr qilinishicha, musibat kelinishi sababi uni to'g'ri yo'lga hidoyatlanish uchun. To'g'ri yo'lga hidoyatlanish uchun. Ya'ni musibat orqali o'sha Allohga bog'lanish uchun. Chunki mana aytasiz-ku, odam musibatlangan paytda Allohni eslaydi. Bu fitratdagi bor narsada, odamni programma, xuddiki programmalashtirilgan narsaga o'xshaydi. Odamda bor narsa bu tabiatida. Ya'ni bir musibatga uchrasa, qarasaki puli yordam bermayapti, to'g'rimi? Tanish bilishlar yordam bermayapti. Hech narsa yordam bermayotganligini tushunadi-ku. O'sha paytda Allohdan boshqa yordam beradigan zot yo'qligini tushunib qoladi. O'sha paytda Allohga bog'lanib qoladi, duo qiladi, yalinadi, iltijo qiladi. Ana shu paytda Alloh uni o'sha musibatdan qutqarsa, agar u shu paytda shuni mazasini tushunib qolsa, mazasini tushunib qolsa, doim Allohga bog'lanadigan bo'lib qoladi. Tushunasizmi? Bu ibodat o'zi nima? Namoz o'zi nima? Salat degan o'zi duo bu. Ya'ni Allohga yuzlanish, Allohga iltijo qilish. Namoz o'zi duodan iborat-da. Ahmad beradigan bo'lsangiz, o'sha Allohga biz yuzlanib to'g'ri yo'lni so'raymiz, deyin. To'g'ri yo'lga hidoyat qilishini so'raymiz. Ihdinas sirotal mustaqim. Ketidan sirotal ladzina an'amta alayhim deyiladiku, qarang. O'zing in'om etgan bandalaringni yo'liga hidoyat qilgin. Kimlarni in'om etdi Alloh taolo? Boshqa bir oyatda ayni mana shu in'om etganlarni zikr qilingan. Ya'ni payg'ambarlar, siddiqlar, shuhada, solihlar, o'shalarni Alloh taolo o'shalarga inom etdi. Demak, biz o'shalarning yo'lini so'raymizmi? Demak, biz payg'ambarlarni siddiq degan masalan, mana Abu Bakr radhiyallohu anhuni oling. Siddiq deyilgan kishi. Yoki bo'lmasa Umar radhiyallohu anhu, Usmon radhiyallohu anhu bular shahid deyilgan. Mana shuhada deyilyapti. Xullas, ularning yo'lini biz so'raymiz. Ayni biz Alloh taolodan solih bandalarini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashgan sahobalarning yo'lini so'raymiz. Endi uni ketidan g'oyrul mag'lub deymiz. G'azabingga uchraganlardan qilib qo'ymagin. Adashganlardan qilib qo'ymagin. Kim g'azabiga uchradi Alloh taolodan? Alloh taolodan g'azabiga yahudiylar uchradi. Ular uchraganligining sababi ular haqni bilib turib yurmadi shunga. Haqni bilib turib yurmadi. Bu demak, agar maqsad noto'g'ri bo'lsa, niyat noto'g'ri bo'lsa, buzuq bo'lsa, odamni sabablarga kirish foyda bermas ekan. Va sabablarga kirishish noto'g'ri bo'lsa, noto'g'ri sabablarga kirishsa,
niyeti to'g'riligi foyda bermas ekan. Bu dinda ikkita narsani ibodatni qabul bo'lish uchun sharti, ikkita sharti jamlanishi kerakligiga dalolat bo'ladi-da, qarang. Ya'ni birinchidan niyat xolis bo'lish kerak. Xolis Alloh uchun bo'lish kerak ibodat. Ikkinchisi sunnatga muvofiq bo'lish kerak. Sunnatga muvofiq bo'lish kerak. Agar shu ikkalasidan bittasi bo'lmasa, ibodatni qabul bo'lish shartlari topilmadi deyiladi. Bu narsa haqida o'zi oldin ham gaplashgan edik biz. Bu yana bir eslatma, ko'p qaytarish kerak deb, shuni odam o'ziga ko'p eslatish kerak. Chunki ko'pchilik odamlar bor-ku, shunda ham foyda bor deb o'ylaydi. Mana amal qilsa ham foyda bor deb o'ylaydi. Mana necha ming marta shuni qaytarish kerak deydi. Bidat narsaga kiradi-ku odam. Bu Allohga qurbat hosil qilish o'rniga, ya'ni Allohga yaqinlashish o'rniga shu amali orqali uzoqlashib ketib qoladi. Ya'ni bir yangi narsa o'ylab topadi yoki yangi narsa o'zi o'ylab topmasa ham, o'ylab topilgan narsaga erishadi bilmasdan turib. Allohga yaqinlashish o'rniga uzoqlashib ketib qoladi. O'zi Allohdan uzoqlashtiradigan narsalar bor-ku. Shulardan eng kattasi bidat amallar. Allohdan uzoqlashtiradi. Mana shirk masalan Allohdan uzoqlashtiradigan narsa. Ma'siyat Allohdan uzoqlashtiradigan narsa, gunoh ma'siyatlar. Shuni qatorida bidat Allohdan uzoqlashtiradi. Sufyon Savriy degan odam aytganki, Sufyon Savriy rahimahulloh aytganki, bid'at shaytonga ma'siyatdan mahbubroq degan. Ma'siyatdan mahbubroq, yaxshi ko'radi ko'proq ma'siyatdan ko'ra bid'at ko'proq yaxshi ko'radi degan. Nimaga? Chunki odam bir kufrdan, masalan kofir bo'lib yurgan bo'lsa, ma'siyatdan ichida yurgan bo'lsa, undan tavba qilish mumkin. Bir kun kelib tavba qilish mumkin, lekin bid'atda ichida yurgan odam tavba qilmaydi. Sababi to'g'ri qilmadim deb o'ylaydi. To'g'ri qilmadim deb o'ylaydi. Hech kim uni sen noto'g'ri qilsan desa nima degani bu? To'g'ri qilmadim, men savob ish qilmadim deydi. Shu nuqtai nazardan yaxshi amal qilmadim deb nima bo'lib o'ziga ziyon qilib qo'yadi. Shuning uchun bu narsalardan, ya'ni dinda yo'q bo'lgan narsalardan uzoq yurish kerak. Hujjati yo'q narsalardan. Ha, o'zi dindagi bor narsani o'zini hammasini qilishlikka odam ulguradimi o'zi yo'qmi? Dindagi bor narsani o'zi kifoya emasmi? Xuddiki masalan bir odam shu amallarni qilayotgan odam xuddiki shariatda bor bo'lgan sunnatda kelgan amallar kamdek. Kamdek. Qarang bir Sahih Buxoriyda kelgan hadis bor-da. Rasul sollallohu alayhi vasallamning uylariga 3 ta odam keldi. 3 ta odam. Keyin Oysha onamizdan so'rashdiki, Rasululloh uyda yo'q edilar bu paytda. Oysha onamizdan so'rashdiki, Rasul sollallohu alayhi vasallamning uyda qiladigan amallar haqida so'rashdi. Shunda Oysha onamiz shuni aytib berdilar xullas, bu amal qilishlarini. Shunda ularga kam tuyuldi. Shumi deyshtdi. Ey deyshtdi. Bu kamga o'xshadi ularga. Ya'ni keyin aytishdiki, tas etdiki, endi bu Rasul sollallohu alayhi vasallamning oldingi va keyingi gunohlari kechirilgan. Ularga shunaqa bo'ladi. Biz ko'proq qilishimiz kerak dedi. Shunda bittasi aytdiki, "Men dedi, umrimni oxirigacha dedi, roza tutaman dedi. Ya'ni biron bir kunni tashamasdan har kun roza tutaman dedi. Uzmasdan roza tutaman dedi. Ikkinchi odam aytdiki, "Men dedi, kechalar uxlamasdan ibodat qilaman dedi. Uxlamayman umuman dedi. Uchinchi odam aytdiki, "Men uylanmasdan o'tib ketaman dedi. Ya'ni hayotimni shu ibodatga bag'ishlab yuboraman dedi. Keyin haligi 3 ta odam ketgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyga kelganlarida Oysha onamiz xabar berdi. Shuncha 3 ta odam keldi, shunaqa dedi, deb xabar berganlarida Rasululloh keyin xutba qilganlar chiqib. Shunaqa odamlar bor ekan shunaqa degan. Keyin aytdilarki, "Men sizlardan men sizlarning ichingizda Allohga eng taqvo qiluvchiroqman" dedilar. Sizlarning ichingizda eng taqvodorroq menman dedilar, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa. Keyin aytdilarki, "Men kechani bir qismida o'xlayman, bir qismida ibodat qilaman. Men ayrim kunlar roza tutadigan kunlarim bor, roza tutmaydigan kunlarim bor" dedilar. "Va men uylanib oila quraman" dedilar. "Kim meni sunnatimga ergashmasa mendan emas" dedilar. Shumas, ya'ni kimdir masalan o'zidan kelib chiqib ko'proq qilaman deb sunnatdan tashqari narsalarni qilishga urinsa, Rasul sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Unaqa odam mendan emas" dedilar. Shumas, bu din shunaqaki unda oshirib yuborish ham mumkin emas. Kamaytirish ham mumkin emas. Qandaylik bo'lsa, shundayligicha olish kerak. Shundagina biz saodatga erishamiz. O'zi odam
ko'p qilaman deb o'ziga qiyinlashtiradi, qiyinlashtirib qo'yadi, dinni qiyinlashtirib qo'yadi o'ziga. Din o'zi yengil qilingan-da, yengil qilingan. Odam o'zini unaqa qiyinlashligiga ana qilishga undan ko'ra ko'proq sifatiga e'tibor berish kerak. Masalan, siz kechasi masalan 100 rakat namoz o'qimang. 2 rakat o'qsangiz ham shuni maksimal sifatiga e'tibor bering. Ya'ni ihson qiling shu narsaga. Ihson qiling. Ihson degani ahsana amala degani o'zi ikkita narsani ichiga oladi-da. Niyat to'g'ri bo'lishligi, maksimal darajada Alloh uchun bo'lishligi va maksimal darajada sunnatga muvofiq bo'lishligi. Shu narsaga e'tibor berish kerak ko'proq. Ya'ni o'sha oyatlarni o'qiyotganda shoshmasdan tafakkur tadabbur qilib ma'nolar ustida. Mana Rasul sollallohu alayhi vasallam namozlari qanaqa bo'lgan? Rasul sollallohu alayhi vasallam sajdada uzoq qolib ketganlar. Sajdada ko'p duo qilganlar. Mana bugungi kundagi yo'q bo'lib ketgan narsalardan bittasi-da bu sajdada duo qilishlik yo'q bo'lib ketgan. Vaholanki banda Robbisiga eng yaqin bo'lgan holati bu sajdada bo'lgan holat. Sajdada bo'lgan holat. O'sha sajdada maksimal so'rab olish kerak, Allohdan so'rab qolish kerak. O'sha maksimal duolar qilib qolish kerak. Mana Alloh taolodan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eng ko'p duo qilgan narsalari ya muqallibul qulub sabbit qalbi ala dinik. Ey qalblarni burguvchi bo'lgan zot, qalbimni diningda sobit qilgin. Juda ham foydali bo'lgan duo bu. Yoki bo'lsa hammaga mashhur bo'lgan duo masalan robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasana va qina azobannar. Alloh, ya'ni bu dunyo va oxiratda yaxshiliklarni so'rashlik. Biz o'zimizga nima yaxshi ekanligini ham bilmaymiz-da. Ya'ni shu narsani ham Allohga topshirib qo'yishlik. Alloh o'zing bermagan. Bu dunyoda nima yaxshi bo'lsa, shuni bergin. Oxiratim uchun nima yaxshi bo'lsa, shuni bergin. Shu narsalarda bardavom bo'lishlik ekan. Alloh o'z muvaffaq qilsin. Endi masalan mana Qurbon hayiti. Qurbon hayiti haqida gaplashadigan bo'lsak, mana Alloh taolo buni tarixiga agar qaytadigan bo'lsak, Alloh taolo Ibrohim alayhisalomga tushida ayon qildiki, tushida ishora bo'ldi Ibrohim alayhisalomga o'g'illarini so'yish kerakligi. Endi 85 yoshlarida, adashmasam 85 yoshlarida ko'rgan o'g'illari. Ya'ni qaragan paytlarida ko'rilgan o'g'il o'zi shirin bo'ladi, bilasizmi? O'zi farzand shirin bo'lgan narsa-ku. O'sha o'g'illarini so'yishlikka buyurilyapti, deymi? Ya'ni Alloh taoloning sinovida bu. O'shanda o'sha ishorani ijobat qildi. Ibrohim alayhissalom o'g'illarini so'yishlikka bordi. Qarang. Shunda Alloh taolo bu ijobat qilganligi uchun Alloh taolodan unga bir rahmat ko'rinishda qo'zichoq jannatdan qo'zichoq tushirildiki, o'shani so'y o'rniga, sen sinovdan o'tding deydi. Ya'ni o'sha qarang, biz har yil qurbonlik qilayotganda shu narsani eslashimiz kerak-da. O'zi tarixni eslashimiz kerak, bu narsa nimaga qarab boshlanishi, nimadan bo'lgan. Bu narsa xuddiki nimaga o'xshaydi desa, men o'zim uchun eng suyukli bo'lgan narsani, o'zim uchun eng qadrli bo'lgan narsani sen uchun qurbon qilaman deganida bu. Ya'ni odam o'zi uchun mamtini uzib berishida shu emasmi? Ya'ni nafsini so'yishda bu. Nafsini so'yish bu. Chunki odamga o'zi tabiat shunaqaki, odam mol dunyoga muhabbat qo'ygan. Mol dunyoga yaxshi ko'radi. Berishga qiynaladi, nafsga yoqmaydi bu narsa. Endi bo'lib ham u narsa tirik narsa bo'lsa, o'zi boqadigan narsa bo'lsa, ya'ni uning ustiga o'sha narsani so'yishligi bu Alloh uchun har narsani berishga tayyorman degan, ayni Allohu akbar degan. Alloh hamma narsadan menga suyukliroq, hamma narsadan menga qadrliroq, muhimroq, buyukroq degan. Shuni ham hikmatlardan deb o'ylayman, masalan jonliqni so'yilayotganda ustida bismillah deb Allohu akbar deyilishligi. Ya'ni Allohni buyuklash, uni hamma narsadan ustun qo'yishlik masalalari bu. Shuning uchun bu amal Allohga suyukli bo'lgan amallardan bittasi hisoblanadi. Va bu mana shu Zulhijjani 10 kunligida bor bo'lgan amalda. Hozir nafs haqida gapirib o'tib ketdingiz, ya'ni insonni shu nafsini so'yish haqida, o'zi nafs haqida ham ozgina tushuncha berib o'tsangiz, chunki xohlagan shu vaqtgacha bo'lgan zamonda insonlar nafslari uchun juda ham ko'plab ishlar qilishgan. Nafslar yo'lida juda ko'plab ishlar qilingan shu vaqtgacha. Nafsni jilovlasa bo'ladimi o'zi aslida? Nafsni qanday yengsa bo'ladi? Buni qanday yo'llari bor? Agar sizga bu narsa
bir ayon bo'lsa, tanish bo'lsa, bu narsalar haqida ma'lumot keltirsangiz. Endi men o'zim o'qigan, eshitganlarimdan nafsga qarshi ribot degan narsa bor-da. Nafsga qarshi ribot degan narsa, o'z ribot degani chegarada qo'rqlash bor-ku, chegarada masalan, soldatlar qo'rqlaydi ko'pda, yurtni dushmanlar kelishidan qo'rqlaydi. O'shani ribot deydi. O'sha nafsni chegaralari bor ekan-da. O'zi nafs buzilishi qalbdan boshlanadi-da. O'sha qalbga kiriladigan eshiklar bor. O'sha eshiklarni qo'rqlash kerak ekan. Eshiklarni qo'rqlash kerak ekan. Bu eshiklar eng kattasi ko'z deyiladi. Ko'z. Ya'ni ko'zni tiyishlikka eng katta muhim e'tibor beriladi-da o'sha kitoblarda. Chunki odam qaragan narsasini xohlash boshlaydi. Bu masalan bir narsa bo'lsin yoki bo'lmasan nomahram bir ayol bo'lsin, nima bo'lishidan qat'iy nazar, odam ko'zi bilan qaragan narsasidagi xohish-xohlik paydo bo'ladi. Xohlagan narsasiga intiladi. Intilgan narsasiga erishgisi keladi. Bu narsa amalga aylanadi. Biz boshlanish ko'zdan boshlanadi. Bu xuddi bitta yurtni darvozasi bo'ladigan bo'lsa, bir qal'ani darvozasi bo'ladigan bo'lsa, shu qal'a ko'zga o'xshaydi-da. Ko'zga o'xshaydi. O'sha eshikdan dushmanni kiritmaslik kerak. Ya'ni shu eshikni ochib qo'ymaslik kerak. Shu eshikka erk berib qo'ymaslik kerak. Bu masalan o'xshatish joiz bo'lsa, mana Mo'g'ul tatarlarni islom diyoriga bo'lgan hujumi agar eslaydigan bo'lsak tarixda, ular mana masalan Buxoroga kelishdi, xalqini qirishdi, to'g'rimi? Xorazm xalqini qirishdi, Farg'ona xalqini qirishdi. Ketma-ket xalqlarni qirishdi. Hattoki o'sha Bag'dodga borib 3 millionlik aholi bo'lgan joyni 1 milliondan oshiq odamni qirib yuborishganda, qilichdan o'tkazishgan. Juda ham bir vahshilik bo'lgan, juda ham bir vahshilik bo'lgan. Shu narsani boshlanishi nimadan bo'ldi desa, qal'ani ochib berishlikdan bo'ldi. Ya'ni xalq o'sha dushmanga qarshi kurashish xohlamadi. Dushmanga qarshi kurashish xohlamadi. Balki bizga taslim bo'ldik deb eshiklarni ochib berishdi. Ya'ni ular o'yladiki, biz eshikni ochib bersak, ular bizga ziyon qilmaydi, bizani bizga talofat yetkazmaydi deb o'ylashdi. Lekin ular kirib, ya'ni kirib va'dasiga vafo qilmadi, balki qirib tashladi butun xalqni. Bu shayton shunga o'xshaydi-da. Ya'ni odam o'ylaydiki, masalan, biz o'ylaymizki, bizga unaqa zarari yo'q-ku deb o'ylagan narsalarimizda shu hamma baloni boshlanishi bo'ladi o'zi. Bizga bitta narsaga o'sha shaytonning eshiklariga bo'lgan yo'lga kirib qo'yamiz-da, keyin bu narsa oqibati juda ham bir ayanchli bo'ladi, chunki har bitta bosqich bor-ku, mana hali aytib o'tganimdek, ko'zdan keyin xohish paydo bo'ladi, xohishdan keyin shunga intilish paydo bo'ladi, intilish harakatga olib keladi odamni. Har bitta bosqich bir-biridan qiyinlashaveradi-da. Qiyinlashaveradi. Mana qaragan odam agar o'sha eng osoni o'sha yerda tegsa, bo'l uyog'i ancha yengil bo'ladi. Agar o'sha tegilmadi, keyin xohish paydo bo'ldi-yu, mana bitta xohish paydo bo'lib qoldi-ku. Xohishi, ya'ni fikrni ketqizish qiyin-da odam. Ya'ni xayolga kiraveradigan narsani ketqizish yana undan-da qiyinroq narsa. Endi xayolga kirgan narsa mamutga o'rnashadi-ku. Buni undan-da qiyin chiqarish. Ya'ni bir-biridan qiyinlashaveradi-da. O'shanga bu o'zimga o'zi maslahat, o'zi hammamizga maslahat. Biz eng boshida to'xtab olishimiz kerak ekan-da, o'sha chegarada, chegaradan kirgizmasligimiz kerak ekan dushmanni. Bu narsani o'zi odamlar dunyoviy tushunchalarda juda ham yaxshi biladi odamlar. Dunyoviy masalalarni juda yaxshi bilishadi. Masalan, virusdan ham himoya qilishni bilishadi-ku, qanaqa himoya qilish. Bo'lmasa odamlar masalan qancha uyga masalan bekin oladi-ku odamlar hozir. Uyga bekinish masalan nimadan virus kirmasin deyapti, to'g'rimi? Barcha ehtiyot choralar ko'rilyapti. Bu gunoh ma'siyat ham o'sha virusga o'xshaydi. Virusga o'xshaydi. Kirsa damdala qiladi qalbni. Qalbni damdala qiladi. Qalb buzilishi degani hamma narsa buzilishi degani. Qalb buzilishi degani hamma narsa buzilishi. Chunki odamni o'sha qalb boshqaradi, bu boshqaruv sistemasi bu. O'shaning uchun o'zi hamma ibodatlar qalbni isloq qilishga qaratilgan. Ahamiyat berilsa, agar qalbni isloq qilishga qaratilgan. O'sha zikrdan ham maqsad o'sha zikr qilaveradi odam, zikr qilaveradi, qilaveradi, qalbni isloq qilish. Kim
qalbini isloq qilsa shu yutibdi. Qad aflaha man tazakka. Kim poklatsa yutibdi deyiladi. Va qiyomat kuni insonga na mol dunyo, farzandlari foyda bermaydi. Illo kim agar salomat qalb bilan kelgan bo'lsa, ana shu narsa foyda beradi. Inson o'z qalbini, ruhini tozalashni nimadan boshlash kerak? Masalan, deylik, bir inson shu gunoh ma'siyatlarga berilgan. Shu narsani nimadan boshlash kerakki, tozalashni o'zini. Birinchi, odam o'sha agar haqiqatdan to'g'ri yo'lni istasa, to'g'ri yo'lga yurish xohlasa, tavba qilish kerak. O'sha gunoh ma'siyatlardan tavba qilish kerak. Alloh taologa yalinib, yolvorib, to'g'ri yo'lga hidoyat qilishni so'rash kerak. Chunki hidoyat Allohdan-da. Alloh o'zini xohlagan bandalarini hidoyat qiladi. Unga yuzlangan bandalarini hidoyat qiladi. To'g'riroq. O'sha Allohga yuzlanish kerak va tavba qil. Tavba degani nima degani? Tavba degani o'sha qilgan qilmishlariga pushaymon bo'lish va o'shani boshqa qilmayman qaytib deb shundan to'xtash. O'sha qilayotgan ma'siyatdan to'xtashlik. Ayni o'zi qaytmaslik o'sha gunohlarga. Gunohlarga qaytmayman deb ahd qilishlik. Shuni o'ziga va'da berishlik. Endi o'zi o'ylab ko'rsangiz, ayni hozirgi kunlar bor-ku, mana shu Zulhijja kunlari go'zal bir fursatdek bu narsaga. Juda ham bir go'zal fursat. Chunki hali aytib o'tganimdek, unda Arafa kuni bor dedim-ku, Arafa kunida roza tutilsa, agar o'tgan yilgi gunohlarga va keyingi yilgi gunohlarga kafarat bo'ladi dedim-ku. Ayni zo'r bir imkoniyatda bu Alloh taologa tavba qilib hayotini yangitdan boshlashlik. Hayotini yangitdan boshlashlik. O'shanga agar kim haqiqatdan to'g'ri yo'lni istasa, Alloh taolo uni hidoyat qiladi. Chunki Alloh taolo insonlarning bandalarining qalbidagi narsalarni biladi. Bandalarida agar haqiqatdan sidiq bo'lsa, ixlos bo'lsa, qalbida haqiqatdan haqni xohlasa, Alloh taolo unaqa bandalarini adashtirib tashab qo'ymaydi. Alloh unaqa narsadan pok bo'lgan zot. Albatta u to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi. Faqat o'sha odam haqiqatdan xohlash kerak-da shu narsani. Xohlagan odam tavba qiladi. Tavba qilib, keyin sekin ibodatga kirishaveradi. Ibodatni masalan hammasini birdaniga qila olmasa ham, sekin-sekin birma-bir kirishligi mumkin. Masalan, namozdan boshlaydi. Keyin roza oylarda roza tutadi. Farz amallarni birinchi farz amallardan boshlaydi. Qodir bo'lsa zakot to'laydi. Imkon bo'lsa haj amalini qiladi. Bu narsalar o'sha farz amallarni o'zini qilishlikdan boshlaydi. Namoz o'qimayotgan insonlar haqida. Ular nimalarni yo'qotishyapti? Namoz o'qimaydigan inson nimalarni yo'qotadi? O'zi oldingi ummatlarda ham ibodat bo'lgan ekan-da. Lekin ayni Muhammad sollallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan shariatda bizni ibodatimiz mukammal qilib berildi-da. Komil qilib berildi. Namozda hali aytganimdek barcha zikrlar jamlangan-da. Barcha zikrlar, ibodatlarning hammasi jamlangan. Inson o'sha Allohga yuzlanayotgan paytida men ko'p o'ylaymanda mana shu holatlardan ruku, sajdalardan iborat namoz. Ruku sajdalardan iborat. Sajda o'zi nima degani? Sajda degani o'zini xokisorligini izhor qilish Allohga. Ya'ni eng aziz bo'lgan peshanasini eng oyoq osti bo'ladigan yerga qo'yishligi. Ya'ni Alloh uchun taslim bo'lishlikda bu, tamomiy taslim bo'lishlikda Allohni yakkalagan hollar. Va o'sha joyda Alloh taoloni oliy deyotganligi oliy deyishligi. Men eng pastman, sen eng oliysan degan. Ya'ni Alloh taoloni ulug'lash o'zini tavozuligi, ya'ni odam o'zini zul o'sha zul deyiladi-ku, tamomiy zul izhor qilishligi. Ya'ni o'zini xokisorligini izhor qilishligi. Alloh taolo yaxshi ko'radi mana shu narsani. Bandasini Allohning oldida o'zini pas olib xokisorligini izhor qilishligini Alloh taolo yaxshi ko'radi. O'zidan ketib, to'yonga ketib, kibrlangan va Alloh taologa duo qilishlikdan o'zini baland olgan odamlarni Alloh taolo yomon ko'radi. Biz o'sha shariatda Allohga yaxshi
mahbub bo'lgan, yaxshi ko'rgan narsalarni olamizda, Alloh yomon ko'rgan narsalardan chetlanamiz. Namoz bu eng buyuk ibodat deb ham kelgan. Masalan, bir oyatda innas solata tanha anil fahsha'i wal munkar va zikrullohi akbar deb keladi. Ya'ni namoz fahsh va munkar ishlardan qaytaradi. Va Allohning zikri bundan buyukroq. Ayrim rivoyatlarda o'sha tafsirda kelgan ekan, Allohning zikri bundan buyukroq degani, ya'ni namozda Alloh eslaniladi, lekin Alloh o'zini bandasini eslashligi bandasi Allohni eslashligidan buyukroq degan ma'no kelib chiqar ekan va shu bilan birgalikda namozni eng buyuk zikr ekanligi ham ma'nosi kelib chiqar ekan. Namoz eng buyuk zikr ekanligi. Shu nuqtai nazardan masalan eng buyuk zikrdan quruq qolishlik bo'ladi-da agar namozni tark qilgan odam. Eng buyuk zikrdan quruq qolishlik bo'ladi. Va shu bilan birgalikda Allohni zikrini tark qilgan odam hayoti torlik bo'ladi. Bu haqda ham oyat kelgan. Kim agar mani zikrimdan yuz o'girsa, uni hayoti torlik bo'ladi degan. Va qiyomat kuni uni ko'rib bo'lgan holatda tiriltiraman degan. Ya'ni odam qancha baxtli bo'lishga intilmasin, Alloh taoloni buyruqlaridan chetlanib baxtli bo'la olmaydi-da. Alloh inson qancha saodatga erishaman deb harakat qilmasin, Alloh taoloni qonunlaridan chetga chiqib saodatga erisha olmaydi. Ya'ni Alloh taolo qaytargan narsani qilib turib odam qanaqasiga yaxshilik istash mumkin? Masalan, men tushunmaydigan narsalardan bittasi, odamlar o'sha harom bo'lgan aroqni ko'tarishadi-da, duo qilishadi. Ya'ni tos deydi-ku. Masalan, Alloh harom qilgan narsani ichib turib, ketidan duo qiladi. Qanaqasiga Alloh harom qilgan narsani ko'tarib turib, shuni vasila qilib turib, ya'ni Allohdan baxt so'rayapti. Ayni shuni teskarisi bo'lib ketishidan qo'rqmaydimi? Ya'ni Alloh taoloning g'azabini qo'zg'atish orqali so'rayotgan narsasini ayni teskarisi bo'lib ketishidan qo'rqmaydimi? Buni teskarisi, ya'ni buni nima qilish kerak desa, Alloh yoqtiradigan narsani qilib turib, Alloh rozi bo'ladigan narsani amalni qilib turib, keyin ketidan Allohdan so'rash kerak. Masalan, mana qarang, sahobalarning hayotida ham keladi bu, undan keyingi tobiylarning hayotida ham keladi. Siz agar o'zingizga bir yaxshilik kelishini istayapsizmi? Boshqalarga yaxshilik qiling. Yaxshilik qiling boshqalarga. Osmondagi zot sizga rahim qilishligi uchun yerdagilarga siz rahim qiling. Xo'pmi? Yerdagilarga rahim qiling, osmondagi zot sizga rahim qilishligi uchun. Bu qoida-da bu. Qoida. Al-jazaa'u min jinsil amal degan qoida bor. Ya'ni mukofot yoki jazo amalni jinsidan bo'ladi. Lekin nimaiki amal qilsangiz qiling, bilingki o'sha amalingizga yarasha sizga jazo yoki mukofot keladi. Chunki yaxshilikni jazosi yaxshilik, zulmni jazosi ham o'shanga yarasha jazo bo'ladi-da. Va odam qachonki o'sha Allohni ibodatidan o'zini olib qochsa, chetga tark qiladigan bo'lsa Allohning zikrini, u asl o'ziga o'zi zulm qilyapti-da odam. O'ziga o'zi dushmanlik qilyapti. Chunki har bir odamga qarang, qiziq joyi, har bir odamni jannatda o'zini o'rni bor ekanda, har bir odam yaralgan odamni jannatda o'zini joyi bor. Faqat kimdir o'sha joyga kirmaydi. O'sha joy bo'sh qolib ketadi-da qarang. Uni o'rniga jannatda boshqa ahli bor-ku, o'shalarga berib yuboriladi u joylar. Subhanalloh qarang. Ya'ni o'shunaqa joying borida shundan quruq qolding degan narsa bo'ladi. Ertaga qanaqa nadomat bo'ladi qiyomat kuni bu. Haligi odam ming afsus nadomat chekadi, orqaga qaytgisi keladi. Qaytar mana orqaga deydi. Men solih amallar qilib qolay deydi. Qaytar mana orqaga, men shukr qiluvchilardan bo'lardim deydi. Barcha va'dalarni beradi Allohga shukr. Lekin orqaga qayta olmaydi odam. Bu qanaqangi bir afsus nadomat bo'ladiki, qanaqangi bir baxtsizlik bo'ladiki, Alloh asrasin. Shu kuni shu narsadan quruq qolishlik, ya'ni abadiy jannatdan quruq qolishlik, Allohning rahmatidan, bu fazldan quruq qolishlik o'sha kuni. O'shaning uchun bugunni o'zida shoshib qolish kerak bu narsaga. Chunki biz bilmaymiz qancha umrimiz qolganligini. Va hozirgi kunda dunyodagi bo'layotgan narsalar, har xil mana shu musibatlar, insoniyat boshiga kelgan mana shu balolar, kasalliklar hammasi bu bir oyatki, Allohga qaytib qolinglar degan oyat. Chunki odam mana bilmayaptiki, ertaga bugun yurgan odam ertaga yo'q bo'ladi. Bu nima oyat bu? Eslatma bu. Ya'ni
eslatma olish uchun juda ham bir katta oyatdi. Ya'ni sizlar mana bugun yuribsizlar, ertaga yo'q bo'lishingiz mumkin degan. Bu Allohga mahbub bo'lgan amallarda qoyim bo'lib qolinglar degan. Ko'proq ibodat qilib qolinglar, ko'proq Allohga istig'for etib qolinglar, ko'proq zikr qilib qolinglar, ko'proq oxiratingizga zaxira to'plab qolinglar deganida. Bizda mana hozir telefonni ochsak, o'lim eslatma bo'lib turibdi-da. Faqat hamma yoq o'lim bo'lib yotibdi, to'g'rimi? Shu narsa bizga masalan nahotki ibrat bo'lmaydi. Nahot ibrat bo'lmaydiki, hattoki o'sha masalan odamlar masalan shu kasallik bilan o'lmagan taqdirda ham-da. 100 ga kirib o'ldi ham deylik mayli, uzoq bilan. Ichcho dalishi. Degan savol tug'iladi. Keyinchi. Xo'p, 100 ga ham kirdi deylik. 120 ga ham kirdi deylik. Nima bo'ladi dalishi? Baribir o'lim bor-ku, to'g'rimi? O'lmasdan odam qolib ketmaydi-ku bu dunyoda. Masalan, o'sha farzandlar ham ko'payib ketdi, bola-chaqalar ko'p, nevara-chevara bo'lib ketdi. Hamma taraflama o'sha dunyo ham berilgan deylik. Hamma narsa berilgan deylik. Lekin odam qarigandan keyin na nafsiga yoqadigan narsalarni qila olmaydi, na ibodat qila olmaydi, hech narsaga yaramaydi ham bo'qoladi. Mana odamlar aytadiki, yuzga kiring deydi, duo qilishadi bir-birini. Buna yoshlarni ko'pini ko'ring deydi. Menga ochiqini aytaman, shu duoibatdek tuyuladi, bormi? Bu duo emas, bu duoibatga o'xshaydi. Masalan, uzoq umr tilashlik o'ziga odam. Ertaga hech narsaga qodir bo'lmay qoladi odam. Na ibodat qilaman desa, oxiratga foydali narsa qila olmaydi. Na shu dunyoda bir lazzat topaman desa, lazzatga qodir bo'lmaydi odam. Bu xuddi qamoqqa o'xshaydi, o'zini tanasiga qamal qo'ygan odamga o'xshaydi. Bu, ya'ni havas qiladigan narsa emas bu. Rasul sollallohu alayhi vasallam duolarda nima dedilar? Mana tonggi duolarda keladi mana shu duo. Robbi a'udzu bika minal kasali va su'il kibari. Qarang, mana dangasalikdan panoh bergin deyapti Alloh taolo. So'rayapti qarang, Rasul sollallohu alayhi vasallam dangasalikdan panoh bergin. Va o'sha hamma yog'i shalpayib qoladigan qarichlik bor-ku, ya'ni hech narsaga yaramaydigan qoladigan, yaramay qoladigan qarichlik, o'shandan panoh tilaganlar Rasul sollallohu alayhi vasallam. Mana shu odamlar orzu qilayotgan narsalar bor-ku, hammasi ishonch bilan aytaman sizga shu narsani. Hammasi jonga tegadigan narsa. Eng dunyodagi zo'r mashinani haydang, bir yildan keyin jonga tegadi. Bir yildan keyin zerikasiz shu mashinadan. Boshqasini xohlash boshlaysiz. Mana telefonni eng oxirgisini tuting. Keyingi yili undan zo'ri chiqib turibdi. Qo'lingizdagi telefon o'zi sizga zo'r bo'lib tuyulmaydi. Falon pulga olgansiz bo'lsa. Eng zo'r kiyimlarni kiying. Eskiradi u. Jonga tegadi. Hamma narsa jonga tegadi. Qasrlarda yashamaysizmi? Odamni agar qalbida iymon bo'lmasa, agar u iymon lazzatini his qilmasa, bu dunyo unga azob bo'ladi. Qiynalib ketadi bu dunyoda. O'zi nimaga mana qarang, Gollivuddagi aktyorlar, mashhur aktyorlar o'zini o'zi o'ldiryapti. Nimaga o'ldiradi? Nimaga ular masalan narkotadan, peridozirovkalardan o'lyapti? Nimaga kayf yetishmayapti ularga? Demak, ular shu butun dunyodagi mashhurligi, butun dunyodagi o'sha mol dunyo to'plagan, mol dunyolari, qasrlar, villada yashayotgan tatmayapti demak. Demak, u rohat yetmayapti ularga. Yetmayaptiki, ular o'sha narkotadan qidiryapti. Narkotani ham o'zi normalni dozasi yetmayapti ularga, ko'p doza ichib, o'shanda o'lib qoladi oxiri. Ko'rasizmi? Ya'ni bu bizaga oyatlar-da bu, ochiqdan-ochiq. Bu bizaga eslatmalar bu. Masalan, ko'rib agar vaqt shu dunyoda bo'lganida uni xodimni o'zini o'zi o'ldirmasdi. Men bir voqeani eshitib hayron qoldim. Ya'ni Angliyada bir millioner odam o'zini seyfi bor ekan, juda ham bir katta podvalda seyfi bor ekan. O'zi yolg'iz yashar ekan o'zi. Shu seyfiga bir kuni kirib qamalib qolgan ichida. Ichidan ochilmas ekan-da, tashqaridan kimdir ochish kerak. Necha kun qolib ketgan shu yerda. Seyfida faqat tillalar, o'sha pullar, qimmatbaho toshlar, hammasi million pullar xullas. O'shalarning ichida ochlikdan o'lish boshlagan. Ochlikdan o'layotganda qo'lini kesib qon bilan yozgan ekan-da. Dunyodagi eng boy odam ochlikdan o'lyapti deb yozgan ekan. Shu pullarning ichida, tillalarning ichida o'lganda, ya'ni Alloh taolo qarang, agar qadarida yozgan bo'lsa ochlikdan o'lishi, shuncha puli bo'lib ham shu pullarning ichida o'lar ekan deb ochlikdan. Shuni ishlatolmasdan qarang, ishlatolmasdan tatimasdan o'tib ketyapti shu narsa ham. Nasib qilmasdan o'tib ketyapti. Uchun bu dunyoda to'plashlikdan foyda yo'q ekan agar u tarqatilmasa. Solih amallar, ya'ni bu dunyoda nima foyda deyilganda, o'sha Rasul sollallohu alayhi vasallamdan hadisdan keladi. Odam bolasi molim deydi. Bu mol deganda yeb badaniga singib ketgani, kiyib chiritib yuborgani va sadaqa qilib o'tkazib qo'ygani emasmi dedilar. Odamni mol deganda o'zi rizq deganda shunday, mana masalan rizq deganda nima tushuniladi desa, masalan yeymiz-ku, yeb singib ketdi badanga. Bo'ldi, bizaniki u. Bizaning rizqimiz ekan shu. Va kiyib chiritib yubordik, bizadan keyin odam kiymaydigan darajada bo'lib qoldi kiyimimiz.
Ana shu bizning rizqimiz. Va sadaqa qiluvdik, oxiratga o'tkazib qo'ydik. Ertaga buni oxiratda topamiz inshaalloh. Mana shu narsa haqiqatan bu rizq bu. Qolgan narsalar bizaniki emas-da bu. Bizani emas muallaq. Juda ajoyib suhbat bo'ldi. Men o'zim ham mazza qildim aka. Katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Chiroyli duo qilib bersangiz, shu bilan xayrlashib inshaalloh yana bir g'oyibona ko'rishamiz degan umiddaman. Duo hammamizga taalluqli bo'lgan duo bu. Avvalambor Alloh taolo qalblarimizni iymon nuri bilan to'ldirsin. Hayotimiz o'sha tavhid kalimasini amali bilan o'tsin. Mana shu narsani tilayman men. Chunki shu dunyoda oxiratda saodatga erishishimizga sabab bo'ladigan narsa shu dunyoda Allohni yakkalab o'tishimizda ham, tilimizda ham, qalbimizda ham, amallarimizda ham Allohni yakkalashligimiz. Chunki Allohdan boshqa ilohimiz yo'q bizdan. Allohdan boshqa suyanadiganimiz, umid qiladiganimiz, qo'rqadiganimiz va muhabbatga loyiq bo'lgan hech kim yo'q boshqa. Shu narsani tilayman. Ya'ni Alloh taolo hammamizni oxirgi kalimamizni la ilaha illalloh bo'lishligini nasib qilsin. Alloh taolo bizani boshimizga kelgan mana bu musibatlarni o'zi ko'tarsin va bu musibatlardan bizani foydalantirsin. Ya'ni undan bu musibatlardan biz o'zimizga yarasha ibrat olishligimizga va bu musibatlardan sababidan to'g'ri yo'lga, haq yo'lga qaytishligimizga sabab bo'lsin. Muvaffaq qilsin shu narsalarga. Alloh taolo bizani o'zining yaxshiliklari bilan siylasin. Dunyo va oxiratlarimiz obod bo'lsin. Alloh taolo o'zi dunyo va oxiratimiz o'zi obod qilsin. Alloh taolo bemorlarimizga shifo bersin. O'tganlarni ruhlarini shod qilsin. Mana shu hadis bor o'zi Alloh taolo o'zining rasuli orqali xabar bergan hadisda vabodan o'lgan odam shahid deyilgan. Kim agar mu'min odam bo'lsa, albatta mu'min odam o'sha vabodan o'lgan odam bo'lsa shahid deyilgan. Alloh taolo o'sha o'tgan o'sha mu'min birodarlarimizni joylarini jannatda qilsin. Shahidlik ajri nasib etsin. Alloh taolo bizani hammamizni yaxshiliklarda yana jamlasin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. Inoyatullo Andijoniy.